Sizni eshitadiganlar juda ko'p. Kecha choyxonada siz haqingizda gapirsam, hech kim eshitishni xohlamadi. Mayli, gapirmang, eshitmasin. Ular mana shuning uchun ham shu ahvolda yurishibdi. Ularni nimasi, bu hayotda yashash maqsadi ham yo'q. Ular tug'iladi, o'lib ketadi mana shuning uchun. Ular qaymoqchi millatlar bor-ku. Qaymoq haqida hammalaringiz eshitdilaringiz yoki kalishchi millatlar. O'shalarning gapi bilan yashaydi, tamam. Ularga gap ta'sir qilmaydi. Ular nima? Devor nima? Shuning uchun ham men nimaga mana hech like bosinglar degan gapni hech aytmayman. Nima uchun? Men harakat qilaman, 10 ta odam bo'lsa ham, 5 ta odam bo'lsa ham sifatli bo'lsin. O'sha bir-birimizga foydamiz tegadigan bo'lsin. Men kerak emas 1.5 million odam bo'lib turib, hammalik yulduzchilar bo'lsa. Ularga gap kirmaydi xulog'iga. Ularga befoyda meni aytishlarim, boyagi men bir narsalar nima qilishim hech befoyda. Endi ba'zilar chiqib xalqni yomonlayapti-da ko'p joyda. Menga mana shu narsa qattiq botayapti. Xalqni yomonlamaslik kerak. Xalq aybdor emas. Xalqning bir qismi ziyoliman deganlari aybdor. Butun tarix bo'yi hamma vaqt qayerda erkinlik kelgan bo'lsa, o'sha bir qismi nima qilgan? Qolgan ular oddiy odamlar. Bu mening hayotim ketmanchilik deb biladi. Ketmanni ko'taradi, boradi, keladi, guppa yotadi, yana turadi, boradi, keladi mana shu. Ammo lekin bir mamlakatni oyoqqa qo'yadigan, bir millatni oyoqqa qo'yadigan, kerak bo'lsa inqilob qiladigan, kerak bo'lsa boshqa nima qiladigan hammasini o'qimishlilari. Ana ularga so'kish kerak. Yo'qda xalqni shunaqa so'kishyapti, xalqni men juda xafa bo'layapman. Men Karimov bilan shuning ustida biz dushmanlashganmiz bu xalqni onasin degani uchun. Iltimos, shu xalqni so'kmanglar. So'ksalaringiz ziyolilar, mana senatorlar, deputatlar, turli idoralarda ishlab katta-katta 50 million oylik oladiganlar, ana ularni so'kinglar. Oddiy bechora xalqni nega so'kasiz? Ha, ko'chaga chiqmadi deysiz. Ko'chaga u chiqsa, boyaglar himoya qilmasa, nima bo'ladi? Xalqni oldida himoya qiladiganlar borish kerak. Shu 90-yillarda xalq nimaga ko'chaga chiqdi? Uni oldida himoya qiladigan ziyolilar bor edi. Ziyolilar oldinda yurdi, atrofida yurdi, xalq yurdi keyin. Ya to'planganda ham o'sha paytda shoirlar, yozuvchilar, boshqa arboblar, ko'pchilik ziyolilar bor edi. Agar ziyolisi oldinga chiqmasa, xalq chiqmaydi. Bechora oddiy xalq nima qilsin? Nonni qidirib yuribdi-da u.